Zerikib qolmadinglarmi? Mana bunaqa dars qiladigan deysizlarmi? O't bo'tga magazin magazinga teskari qo'yib qo'yib, ichiga narsa taxlab sotadigan deysizlarmi? 200 ming obunachilar, 200 ming so'm. Keyin mana bunaqa баня ga бачок qo'yaman deysizlarmi yo yem solishga deysizlarmi? Temirli. Hamma joyi коробка temirli. Kiloga 5 mingdan bormi shunaqasi? Olib ketinglar, tayyor mana. Hammomga qo'yasizlarmi? Mana bu ko'rpachalari muhtoj odamlar yomon emas. Tekinga berib yuboraman. Ustida choyshablari bilan 100 mingdan mana kreslolar. Bular kerak emas. Mana bu кухонный ga aloqaga chiqinglar, sotamiz. Kecha kelgan divanimiz mana. Yo ochiladi, yopiladi. 35-40 mingdan профнастил larimiz. Manzilimiz Nurafshondan kelaverish 7 kilometr o'ng qo'lda keladi. Piskent trassasida. Nurafshondan kelaverish, Tashmo'riga burilmaysizlarda, to'g'ri o'tib ketasizlar masjiddan, 500 metr masjiddan. Temir yo'ldan o'tasizlar, keldinglar. 300 mingga kir mashina, remonti bor. 100 dollarga buni artib surtsanglar, rosa chiroyli bo'ladi. Gaz plita 150 mingdan bochkalarimiz bor mana. 160, 170. 250 mingdan o'choqlarimiz bor. Qalinroq o'choqlarimiz qimmatroqdan. Холодильник lar, aloqaga chiqaveringlar. Mana bu televizor kimdir olib ketaman tekinga, olib ketsanglar tez-tez. Mana bu холодильник imiz ham remonti bor, 300 mingga beraveramiz. Дачный stol stullarimiz, narsalar ko'p, sekin taxlayapmiz. Nariyoqlarga навес дальше ketyapti. Bu tomonga навес qaytadi, bu yerga навес, xudo xolasa. Keyin chiroyli qilib olamiz. Ungacha ulgurmayapmiz-da. Keyin mana bunaqa stullarimizdan, stollarimizdan 10 tacha bor. Mana bunaqa oqlaridan 5 tacha bor. 20 tacha, 25 tacha кожаный 1,5 metr, 2 metrli divan kreslolarimiz bor. Eshik, romlar, boshqa narsa, mana 50 mingga kreslolarimiz bor. Mana bunaqa temir taxtali skameykalarimiz bor. Keyin mana bunaqa barlarimiz bor. Yaxshi, bular ishlatilmagan, mana bular ishlatilgandan. 300 mingdan bularni beramiz. 550 mingdan bularni beramiz. Narsalar ko'p, kelaveringlar. Yog'ochli karavotlar so'raganlar bor edi. Yog'ochli karavotlar mana. Bular matrasi, ikkita karavotimiz yog'ochli, mana matraslari bilan 300 mingdan beraveramiz. 100 dollarga olingan matras ozgina ishlatilgan, спальный garniturlari bilan, спальный garniturlari bilan matras 2,5 millionga hammasini olib ketinglar. Bu yerda спальный, tryumo, shkaf hammasi komplektatsiyasida bor. Mana tumbuchkalari, mana shkaflari 6 eshiklik 2,5 millionga olib ketinglar. 150 mingdan shkaflarimiz bor, olib ketinglar. Kolyaskalarimiz bor 4-5 xil, uni olib ketinglar xudo xohlasa. Narsalarimiz ko'p. Mana мойка 150 mingga olib ketinglar. 150 mingga мойка. Orqasidagi мойка 200 ming kattarog'i. Xullas, narsalar ko'p. Shkaflarimiz, eshik romlarimiz, seyf 1,5 million. Olib ketinglar, rahmat.